Assalomu alaykum. Nihoyat bizni eshitishdi, dedi Zelenskiy niyatiga yetgani uchun sheriklariga minnatdorchilik bildirdi. Prezident Vladimir Zelenskiy xorijiy hamkorlariga Ukraina so'ragan qurol-yaroq yetkazib berilgani uchun minnatdorchilik bildirdi. Prezident harbiylarni barcha zarur qurol-yaroqlar bilan ta'minlashga har kuni maksimal darajada e'tibor qaratilayotganini ta'kidlagan. U bu davlat oldidagi birinchi raqamli vazifa ekanini qo'shimcha qilgan va nihoyat bizni eshitgan barcha hamkorlarimizga minnatdorchilik bildiraman. Aynan biz so'ragan narsamizni berdilar. Chunki biz bu qurollar yordamida minglab odamlarning hayotini saqlab qolishimizni aniq bilamiz va biz bosqinchilarga ular Ukrainani tark etishga majbur bo'ladigan kun yaqinlashayotganini ko'rsata olamiz. Izum yo'nalishi Donbas, Azov viloyati, Mariupol, Xerson viloyati bu urush taqdiri va davlatimiz kelajagi hal qilinadigan joylar, dedi Zelenskiy. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.